Mabodo qizim xafa bo'lib qolsa. Ha, nimaga keldingiz? Ha bo'ldi, endi xafa bo'lib yuraversanmi? Ha shu aybim Shahlo Ahmedovaga lak bosganimmi? Yuravering o'sha o'ynashlaringiz bilan. Do'stim xafa bo'lib qolsa, Inang. Aza, aza, aza. Nima gap? Nima gap? Nima qizlarga o'sha arazlab yuribsan? Tezroq gapir, vaqtim yo'q. Ha, supu semcha pemcha chaqib o'tiramizmikin degandim. Rostdan. Ha? Ketdik. Yur, yur, yur. Bu jigar ayb menda ham bor-da. Shu aybing barsaga muxlislik qilganingda-da. Tushunmadim. Ha, nimani tushunmaysan? Kecha mana chollarga qayoqdagi interga yeb qo'ydinglar-u. Biz hamma komandaga yutqizsak ham Realni yutsak bo'ldi. Uzuri 15 ta kubigimiz bor-da, bittasini beraylikmi? Senlar bilan 11-kuni gaplashamiz. Любой joyda gaplashamiz. Nimani gaplashamiz? Baribir yeysanlar, Nimani? 11-kun ko'radi u, bich. Atga. I? Voy, ochki tashlab ketay, bich.